Assalomu alaykum. Eskilanibdi gapi bor-ni? O'g'irlik bor joyda baraka yo'q. Nima sababdan? Bugun sizlar bilan o'g'irlik to'g'risida gaplashamiz. Shu gapi mazmuni nimada va sababi nimada? Keling, bugun shu to'g'risida gaplashamiz. Agar psixologik jihatdan oladigan bo'lsak, qanaqa? O'g'irlagan odam shu sizdan mana shu o'g'irladi. Hech qachon o'zini yomon deb o'ylagisi kelmaydi. Har doim o'zini oqlashga harakat qiladi. Har doim o'zini oqlashga harakat qiladi. Demak, o'zini oqlash uchun bu sizni ayblash kerak. Ya'ni qanaqa bo'ladi? Bu men bundan o'g'irladim, shuning uchun men kirisaman, men yomonman degisi kelmaydi. O'yda deki, yo'q dedi, bu o'zi yomon dedi. U o'zini palon payt, mana bunaqa narsa qilgan edi, mana narsa qilgan edi. Shu sababda o'zi yomonki, ana o'shaning uchun undan o'g'irlasa hech narsa qilmaydi degan qilib o'zini shu bilan oqlashni boshlaydi. Endi agar shu kollektivda bu bitta emas, bir nechta bo'ladigan bo'lsa, mana shunaqa ishchilar bir-biri bilan birlashishni boshlashadiki, birlashib turib sizga qarshi, ya'ni do'stlik qurishni boshlashadi. Va bir-birini keyin shu o'zini gapini tasdiqlashni boshlaydi. Endi nima bo'ladi? Agar shu kishi sizni yomon deb o'ylasa, shu narsaga iymoni komil bo'lsa ichidan, bu shu ishga jalb qilinishi qanaqa bo'ladi? Ishga qiziqish qanaqa bo'ladi? Demak, hech qanaqa qiziqishi bo'lmaydi. Shu joy sizniki, shu joyi egasi siz. Demak, bu sizni ichidan jon jihatdan yomon ko'radi. Demak, bu ishni ham yomon ko'radi. Demak, bu yerda qanaqadir bir unumdorlik, buni o'sha nima deydi, ishga qiziqishi to'g'risida hech qanaqa gap bo'lishi mumkin emas-da. Ana o'shaning uchun o'g'irlik bor joyda baraka bo'lmaydi hech qachon. Endi ko'pchilik shu o'g'irlik muammosini qanaqa yechishga harakat qiladi. Deb kimdir deydi, men yaqinimmi shu yerga qo'yib qo'yaman, qarindoshimmi, o'rtog'immi, kimdir mana shu yerga qo'yib qo'yaman deb shu nazorat qilib, men endi o'zimniki ku bu deydi. O'zimniki mendan o'g'irlamaydi-yu deydi. O'sha turib nazorat qiladi shuni. Lekin bunda qanaqa bo'ladi? Tasavvur qiling, mana bitta kollektivda hamma o'g'irlaydi-da, bittasini tepasidan qo'yib qo'yishdi. Endi o'sha odam xalaq beryapti shu yerda o'g'irlashga. Demak, shu yerdagi kollektivda hamma o'yladiki, qanaqa qilib shuni o'zim tarafiga tortib olish. Ammo tortib juda oson. Shunaqa oddiy narsadan boshlanadi. Keladi, masalan, bittasi aytadi, mana deydi, kofe deydi. Mana sizga bitta kofe olib keldim, charchadingiz deydi. Mana qani qancha ish qildingiz siz? Bitta chashka kofe deydi. Nima narsa bo'lib qoladi? Mana choydan oling deydi. Bir marta bitta choy ketdimi? Bitta kofe. Keyingi safar keladi, mana deydi, sizga bitta shashlik qilib keldim, qani deydi. Qattan desa, men bitta ozgina shu go'shtdan ekonom bo'ldi-yu, ekani pastapshikdan yetdim deydi, shu ozgina ko'proq tashlab ketdi. Ana shunga mana sizga ilindim, keling, mana bundan oling deydi. Uni sekin-sekin unga o'tkazadi. Shu bilan qarabsizlarki, bir ozgina bir qisqa muddat ichida o'sha siz qo'ygan odam shunda sizga teskari bo'lib qolib, ularni tarafiga qarab o'tib ketib qolaveradi-da. Shu bitta shunaqa anaqa bo'ldi. Shunda shunaqa misol bo'ldi bizda, restoranni konsalting qilayotganimizda. O'tga keldik. Endi katta restoran, endi katta pul xarajat qilingan o'tga. O'zi 1.5 milliondan ko'p pul ketgan. Yana bir 700 mingga remont qilingan. Deyarli foyda yo'q. Oyiga bir 10 million so'm foyda chiqadimi, chiqmaydimi, u ham yo'q. Endi shunga shuncha xarajat qilgan o'sha egasi qolgan bizneslarni tashab shu yerda o'tiribdi ertadan kechgacha. Shu yerda o'tirsa ham hech narsa bo'lmayapti. Keyin bizni chaqirdi, keldik. Birinchi bergan savolim bo'ldi. Endi bozorga kim qiladi? Aytsam, bozor jiyanim qiladi. Bo'ldi. Pulni kim beradi unga? Desam, o'zi kassir, bu shuncha endi o'ziga o'zi pul beradi, hech kim bermaydi unga pulni. Xo'p. Agar kassir bo'lsa, deyman. Demak, u kechgacha ishlaydi, to'g'rimi? Restoranlar bir 12 gacha ishlaydi kamida. Hop, 12 gacha ishlasa, demak, u 12 da yopdi. Hammani yopib, kuzatib borguncha bir bo'ladi. Uyga boradi. Ertalab bozorga borish kerak. Nechida boradi bozorga? Aytsam, bir 7 da chiqadi bozorga. Demak, 7 da bozorga chiqish uchun kamida 6 da turish kerak-da. Xo'p, buni smenshigi kim? Aytsam, yo'q, smenshigi yo'q deydi. Nega smenshigi yo'q aytsam? Men boshqa hech kimga ishonmayman, endi o'shaning uchun bu o'zi ishlaydi. Demak, bu har kuni kamida 1 da ketadi uyga, yana 7 da ertalab bozorga boradi. И шунақа haftada 7 kun 365 kun yiligami shunaqami desam, xo'p dedi.
neç pul aile toliyiz mi dedi. Ama aile zor, neç pul sen ama bu 4 milyon aile olat diyor. Yani öyle ama de bu kaç oğlalar ki 4 milyon aile ki şu ne kadar grafikte işleşki razı bu atken bu se. En tasavvur kılıyla, şu nazorat kılış uçun, şu ne hamasın tepeste kontrol kılış uçun koyuyan adamı ozu oğurlası, kogenle ne kılış gerek. Demek bütün hama sistemi çırp ketken içi de. Şimdi restoran sahası da uzun ki pulu alış asan değil mi? Ge dostup asan. Şimdi valamete bugün tahtırdayım. Yani gözü aldı da her daim şu pulu elen urgenden ki gün bir kamp koy gizki elede. Az gün yap koy gizki elede. De o şey kub bu meseyem. Yani bir kriste istaratırla etedi de. Yani o sey kança olardı dedi. Yani o sey bir 10% olardı dedi. Lekin agar har bittasini 10% 10% qo'shib chiqadigan bo'lsangiz, 10% ofitsiant oldi, 10% oshpaz oldi, 10% mana bitta menejer oldi, yana 10% kassir oldi, yana buxgalter oldi, hammasini qo'shib chiqadigan bo'lsangiz, u yerda hech narsa qolmaydi. Restoranning o'zi minusga kirib ketaveradi. Yana ko'pchilik esidan chiqaradiki, shu butun o'zi biznesi o'zini foydasi, toza foydasi bir 15-20% bo'ladi, undan ko'p bo'lmaydi. O'shaning uchun bir 80% restoratorlar, 80% restoranlar foyda keltirmaydi. Endi masalan ofitsiantdan qanaqa o'g'irlashni hamma bilsa kerak. Ular keladi, cheket bermaydi. Dedi, mana mana shu narsa deydi, sizlar mana buncha shot ekan sizlarda deydi. Bo'ldi, usni og'zaga yetib turib, o'shani pulini olib ketaveradi. Agar sistema qo'yilgan bo'lsa, agar qo'lda yoziladigan bo'lsa, u xohlagan narsasini qiladi. Povarlar qanaqa bo'ladi? Bor mahsulotni uyga olib ketadi, yeb qo'yadi yoki o'sha ofitsiant bilan kelishgan holatda uni ovqat qilib sotiladi, sotgandan keyin uning pulini bo'lishiladi. Barmena xuddi shunaqa narsa. Kassir-kassirdagi kassada bor pulni spisat qiladi, nimasidir deydi, yo'q ekan deydi, yo'q narsaga spisat qilib yuboradi. Lekin bu hammasi hech narsa, hammasi holva. Bitta odam bor restoranda, u o'g'irlay oladigancha hech kim o'g'irlay olmaydi. Bu buxgalter. Buxgalterda bor imkoniyat hech kimda yo'q, chunki buxgalter oxirgi zminoda, undan uni hech kim tekshira olmaydi, bu hamma tekshira oladi. Agar shu yaxshi grammatli buxgalter bo'ladigan bo'lsa, hisobotni shunaqa bir-birining ichiga bekitib tashlaydiki, uni hech qachon ikki dunyoda topib bo'lmaydi. Shuncha biz ko'p harakat qilganmiz, ko'p restoranlarga shu hisobotni qo'yib berganmiz, uni hammasini yo'lga qo'yib, zo'r qilib ketganimiz, ketib tashab ketsak bo'ldi, yana hammasi rasvo bo'lib yo'q bo'lib ketaveradi. Nega? Chunki hech kimga kerak emas. Hech kimga restoran ichida hisobot kerak emas. Birinchi navbatda buxgalterga kerak emas. Shuning uchun hozir oxirgi nima narsaga keldik? Agar olish kerak ekanda, hamma narsani o'zimizdan tarafga olishimiz kerak ekan. Hozir biz aytamiz, kelmasa hisobotni ham qo'yib beramiz. Hamma ichida bor teshiklarni yopamiz-da. Shunaqa qilamizki, sizlarning ichida o'g'irlash juda qiyin bo'lib qoladi. Endi umuman nol imkoniyat yo'q deb bo'lmaydi. Chunki baram imkoniyat har doim topiladi, lekin juda qiyin. Qiyin bo'lgandan keyin odamlar undan ko'ra ya deydi, buni tashab boshqa joyga borib o'g'irlagan osonroq-da. Boshqa narsada oson chunki. Vot. Qanaqa qilinadi? Bizda masalan, hamma kelgan mahsulot shu oshpazlarning o'zini bo'yniga qo'yiladi. Demak, hech narsa o'g'irlash imkoniyati yo'q. Olgan olsa, o'zi sotib olgan narsa bo'ladi, uni o'zi sotib olgan, baram o'zi pulini bergan, o'g'irlash foydasi yo'q. Oshpaz bu yerda o'g'irlamagandan keyin bu yerdagi ofitsiantga ham bu narsaga yo'l qo'ymaydi. Boshqa teshiklarni ham bitta hammasini bekitib chiqamiz. Bekitgandan keyin umumiy hisobotni olib o'zimizga olamiz-da, keyin o'shani hammasini olib boramiz. Ana shunda bizga kafolat berishimiz mumkinki, bu yerda o'g'irlik bo'lmaydi, deydi. Ana o'shanda natija bo'ladi. Sizlar o'zingizlar shu o'g'irlik qanaqa usullar bilan duch kelgansizlar? Shuni tagida kommentariyada yozib qoldiringlar. Yana qanaqa savollaringiz bo'lsa o'sha o'g'irlik to'g'risida, shu bo'yicha yana bir gaplashamiz.